Gurursuz, iftiharsız yaşab bo'lmaydi. Boshingizni baland ko'tarib yashashingiz kerak. Tushundingizmi, men sizlardan nimani talab qilaman? Prezident sizlardan shuni talab qiladi. Kerak bo'lsa shunday tarbiya olishingizga imkoniyat yaratib beradi. Yana nima kerak bo'lsa shuni barchasini ta'minlashga davlat hech narsadan ayamaydi. Sizlar mana bolalaringiz. Tushunarlimi? Uyga borib boshqalar bilan suhbat qurganda shu prezident menga ko'zimga qarab aytdi, "Sen mani bolam, g'ururlanib yasha bolam, hech narsadan qo'rqmasdan bosish kerak. Davr bizarniki, ertangi kun bizarniki deb bosish kerak." Shunga qurbingiz yetadimi yo'q? Yetadi. Qatorroq gapiringlar. Yetadi. Ay, yasha.